Ayolingiz sizga turmush o'rtoq bo'lib kelgan paytda, bu kelinlik paytini eslang, qanaqa chiroyli edi. Qanaqa sarvqomat edi. Siz ko'rayotgan o'sha sarvqomatlardan ham sarvqomat edi. Siz o'sha internetda tomosha qilib o'tirgan go'zallardan ham go'zal edi. Sizni bolalaringizni tug'aman deb, sizni zurriyotlaringizni dunyoga keltiraman deb, to'lg'oq azobiga chidab, tishini tishiga qo'ygan paytda tishlari sinib tushdi. Kechalari yarim tunda uyg'onib, bolangizga alla aytganda ko'zlari qizarib, bedorlikdan, uyqusizlikdan ko'zlarini nurini yo'qotdi. Ko'zlari xiralashdi. Qoshidan qosh berdi, ko'zidan ko'z berdi, yuzidan nur berdi. Yuzlariga ajin tushdi. Siz ayolingizni qanchalik go'zal ekanligini ko'rmoqchi bo'lsangiz, farzandlaringizga qarang.